termiz shahar elektr tarmoqlar korxonasi tomonidan 2022-2023 yillar kuz qish mavsumida aholini uzluksiz va sifatli elektr energiya bilan ta'minlash maqsadida bir qator ishlar amalga oshirilib kelinmoqda xususan shaharning ma'rifat mahallasida joylashgan termiz 110 ga 35 ga 6, -6 olti podstantsiyasiga 20 yigirma ming kvatt kuch transformatori o'rniga 40 ming kvatt kuch transformatoriga almashtirildi shuningdek eski shahar mahallasida 900 metr masofada 6 kilovatt yer osti kabel almashtirilib yangidan 450 metr masofada 15 dona beton aporalar o'rnatildi va 6 kilo havo elektr uzatish tarmog'i tortildi farhod mahallasida esa aholi iste'molchilariga elektr ta'minoti mustahkamligini oshirish maqsadida to'rt yuz olti kva transformator podstantsiyasi o'rniga 630 transformator podstantsiyasi o'rnatildi hamda 1200 metr 6 kilovatt yuqori kuchlanish yer osti kavel liniyasi almashtirildi aholini sifatli elektr energiya bilan ta'minlash maqsadida manguzar mahallasida joylashgan 446 sonli transformator punktiga 600 yuz kva transformator o'rniga 1000 kva transformatorga almashtirildi Mehrobot mahallasida joylashgan 99 sonli transformator punktidagi 200 yuz transformator o'rniga 600 yuz kva transformator yangi transformatorga o'r almashtirildi shuningdek shaharning yulduz do'stlik katta bog' va mangizar mahallarida nosoz holatga kelib qolgan yer osti kabellari yangisiga almashtirildi hozirgi kunda ob havoning keskin o'zgarishi aholini elektr energiyasiga bo'lgan talabi ortib borishi natijasida avariya holatlari kelib chiqmoqda avariyalarni tezkorlik bilan bartaraf etish maqsadida shahar elektr tarmoq korxonasida yigirma to'rt soat davomida faoliyat olib boradigan brigadalar tashkil etilgan shuningdek aholidan kelib tushgan murojaatlarni tezda bartaraf etishda navbatchi dispetcherlik brigadasi ham faoliyat ko'rsatmoqda qadrli hamshaharlar ma'lumot o'rniga kuz qish mavsumida ob havoning keskin o'zgarishi tufayli kommunal sohalarga yuzaga kelishi mumkin bo'lgan muammolarni o'z vaqtida bartaraf etish maqsadida termiz shahar hokimligida uzluksiz navbatchilik shtabi tashkil etilgan shtabning asosiy vazifasi aholini dan kelib tushadigan murojaatlarni tezkor ravishda bartaraf etish choralarini belgilash va amalga oshirishdan iborat xususan elektr ta'minotida avariya holatlari kelib chiqqan taqdirda shtabning yetmish oltilik ikki yuz yigirma to'rt o'n uch yigirma yetmish oltilik ikki yuz yigirma to'rt o'n ikki sakson ikki yetmish oltilik ikki yuz yigirma to'rt o'n ikki to'qson olti va shahar elektr tarmoqlari korxonasining dispetcherlik yetmish olti ikki yuz yigirma uch oltmish ikki to'qson bir va yetmish olti ikki yuz yigirma uch oltmish telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin